tojik qirg'iz chegarasi jabrdiydalari. Ikki davlat uchrashgan chegaradagi otishmada 4 inson halok bo'ldi. 30 kishi yaralandi. So'nggi nizoda chegarachilar otishdilar, lekin bu odamlar orasida ham tanglikni kuchaytirishi mumkin. Tojikiston va Qirg'iziston hamon bir-birini birinchi bo'lib o't ochishda ayblamoqda. Hozir tojiklarning So'g'd va qirg'izlarning Botken viloyati rahbarlari qurolli nizoni to'xtatdilar. Biroq chegara muammolari butkul hal bo'lgani yo'q. Qariyb 1000 kilometrli tojik-qirg'iz chegarasining yarmiga yaqini hanuz aniqlanmagan va belgilanmagan. Keyingi 10 yil ichida esa tojik-qirg'iz chegarasida kamida 150 ta mojaro sodir bo'ldi. Ayniqsa Qirg'iziston hududi ichida qolgan Tojikistonning Voruh anklavi atrofida tez-tez janjal chiqadi. Tojiklar Voruhga borib kelish uchun albatta Qirg'iziston hududidan o'tishlari kerak. Tojikiston va Qirg'iziston rahbarlari bu mintaqada uchrashib, o'rtada hal qilinmaydigan muammo yo'qligini aytishgan edi. Lekin amalda chegara muammolarini hal qilish oson kechmayotgan ko'rinadi.